Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Juventus Lukaku transferini yakunlashga yaqin turibdi. Juventus Romelu Lukaku'ning yangi klubi bo'lishi mumkin deya xabar beradi Corriere dello Sport. Turin klubi futbolchi bilan mavsumiga 8 million euro maosh oladigan 3 yillik shartnoma borasida kelishib oldi. Manbaga ko'ra Juve Chelsea bilan Lukaku'ni bonuslar bilan birga 40 million euroga transfer qilish bo'yicha kelishuvga ega. Klub 2023-yilning mart oyidan beri belgiyalik futbolchini sotib olish ustida ishlamoqda. Lukaku o'tgan mavsumda Interda ijara asosida o'ynaganda, milanliklar futbolchini o'zida saqlab qolmoqchi bo'lishdi, ammo bunga erisha olishmadi. PSG keyin uchun kurashdan voz kechmayapti. Hujumchi Harry Kane yozgi transferlar vaqtida Tottenhamni tark etishi mumkin. Mish-mishlarga ko'ra ingliz yulduzi Bavariyaga o'tishni afzal ko'radi, biroq PSG keyin uchun kurashdan voz kechmayapti. The Times xabariga ko'ra Liga 1 giganti futbolchining Parijga ko'chib o'tmoqchi ekanligiga ishonch hosil qilsa, bu poygada Bavariyani mag'lub etishga tayyor. Iyul oyi oxirida keyin 30 yoshga to'ladi. Hujumchining Tottenham bilan amaldagi shartnomasi yana bir mavsumga mo'ljallangan. Shporlar safida 435 ta rasmiy o'yinda keyin 280 ta gol urgan va 64 ta gol uzatmani hamkorlariga taqdim etgan. Transfer Market portali futbolchining narxini 90 million yevroga baholamoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Maratoga 4 yillik shartnoma taklif qilinmoqda. Atletico Madrid hujumchisi Alvaro Morata A seriyaga qaytishni istaydi. Nicolas Kira bergan xabarga ko'ra Roma allaqachon ispaniyalikning agenti bilan muzokaralarni boshlab yuborgan. Rimliklar Morataga 2027-yilning yozga qadar mavsumiga 4,5 million euro maosh bilan shartnoma taklif qilishdi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho Morata bilan shaxsiy uchrashuv o'tkazib, uni transferga ishontirdi. Yaqin kunlarda klublar vakillari o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tishi kutilmoqda. Transfer Market futbolchini 20 million euroga baholamoqda. 30 yoshli Morata o'tgan mavsumda 45 ta o'yinda 15 ta gol urdi va 3 ta golga assistentlik qildi. Maguire'ni London klubi sotib olmoqchi. West Ham Manchester United himoyasi Harry Maguire'ni sotib olmoqchi deya xabar beradi The Telegraph. Qayd etilishicha London klubi uchun doimiy kelishuv emas, balki ijara varianti afzalroq. Harry'ning o'zi o'tgan mavsumda asosiy tarkibdagi o'rnini yo'qotganiga qaramay, Manchester Unitedda qolishni istaydi. Maguire Unitedda 2019-yildan beri top tepadi. O'tgan mavsumda o'z klubi safida barcha musobaqalarda 31 ta o'yin o'tkazdi. PSG'da Mbappe'ga o'rin bosar tayyor. PSG hujumchi Kylian Mbappe'ning ketishiga hozirlik ko'rmoqda. 24 yoshli hujumchi klub bilan yangi shartnoma imzolashdan bosh tortdi va shu yozda Parijni tark etishi mumkin. Futbolchining xizmatlariga Madridning Real klubi qiziqish bildirmoqda. Mundo Deportivo xabariga ko'ra PSG'da Mbappe'ning o'rnini Portugaliya terma jamoasi va Lissabonning Benfica jamoasi hujumchisi Gonçalo Ramos egallashi mumkin. Portugaliya klubi futbolchi uchun taxminan 80 million euro taklif qilsa, uni sotishga tayyor bo'ladi. O'tgan mavsumda Gonçalo Lissaboniklar safida 47 ta o'yinda qatnashib, 27 ta gol va 5 ta gol uzatmaga mualliflik qilgan. Mahrez Al-Ahli taklifini qabul qilishga tayyor. Al-Ahli yaqin vaqt ichida Manchester City vinger Riyod Mahrez bilan shartnoma imzolashi mumkin. Insider Fabrizio Romano'ning xabar berishicha 32 yoshli futbolchi Saudiya klubi taklifini qabul qilishga tayyor. Ammo Manchester City hali ham rasmiy taklif va kerakli hujjatlarni kutmoqda. Kelishuv asosiy bosqichda, bundan keyin esa faqat futbolchini tibbiy ko'rikdan o'tkazish qoladi. Tomonlar kelasi hafta hamma narsani batafsil muhokama qilishadi. Avvalroq Al-Ahli Mahrezga yiliga 46 million euro taklif qilishga tayyor ekanligi xabar qilingandi.
Jazoirlik futbolchi 2022-23-yilgi mavsumda City safida barcha musobaqalarda 47 ta o'yinda maydonga tushib, 15 ta gol urdi va 13 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Shartnoma 2025-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Transfer Market portali futbolchining narxini 20 million yevroga baholamoqda. Felix Barcelona'ga o'tishni istamoqda. Az xabarga ko'ra, Madridning Atletico klubi hujumchisi Joao Felix Barcelona'ga o'tmoqchi. Manbaga ko'ra, 23 yoshli hujumchi uchun Barcelona'ga o'tish orzusi amalga oshgan. Biroq Kataloniyaliklarning moliyaviy muammolari tufayli shartnomaning amalga oshishi dargumon deb hisoblanmoqda. Avvalroq portugaliyalik futbolchiga asosiy da'vogar PSG ekanligi ma'lum qilingandi. 2022-23-yilgi mavsumning ikkinchi qismida Felix Chelsea'da ijara asosida o'ynadi. U London klubi safida 20 ta o'yinda 4 ta gol urgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.